Ha, dadasi? Tinchlikmi? Tashlab keldingizmi? Tashladim. Sezib qolmadilarmi? Nega jimsiz? Nega gapirmaysiz? Dadamni o'ylayapman. Dadamning gaplari qulog'im ostida jaranglab turibdi. Bilasanmi, dadam nima dedi? Xo'sh, nima dedilar? Bir paytlar dadam ham o'zini otasini o'sha qariyalar uyiga olib tashlagan ekan. Mayli, siqilmang. Ot izini toy bosar deganlar shu bo'lsa kerak-da. Ha, bolam? Dada, buvam qanilar? Hoppa. Yo'q bo'ying. Endi kelmaydi bo'ying. Kelmaydi. Nimaga kelmas ekanlar? Ular o'rniga siz kelsangiz bo'lmaydimi? Olib keling, tez borib olib keling. Ay, tavba. Halatdan shunaqa betga sapchiydigan bola bo'lyapti. Mayli, qaraychi.